agar o'qituvchi o'quvchilar bilan do'stona munosabatlarni o'rnata olsa o'quvchilar o'zlari sevgan ustozlari bilan ko'proq vaqtla, vaqtlarini o'tkazishga harakat qilishadi bu esa o'z o'rnida u dars berayotgan fanga o'quvchilarini muhabbatini oshirishga yordam beradi yangi so'zlarni yod olish bu xorijiy til o'rganish jarayonidagi eng murakkab eng zerikarli ammo eng muhim vazifadir bu jarayonni qiziqarli sodda qilish maqsadida men o'quvchilar bilan turfa xil o'yinlarni tashkillashtiraman bu nafaqat o'quvchilarni so'z boyligini tez oshirishga shuningdek do'stona munosabatlarni mustahkamlashga yordam beradi bizning maktab internat o'quvchilari qo'shiq kuylashni juda yaxshi ko'radilar shu sababli men qo'shiq orqali nafaqat yangi so'z va iboralarni yod olish balki shu so'z va iboralarni nutqlarda ishlatishni o'rgataman <gibberish> kichik sinfdagi bolalarga yangi so'zlarni mukammal o'zlashtirib olishlari uchun men ular o'rgangan so'zlarni dars davomida amaliy tarzda ko'rsatib o'taman bu o'z navbatida o'quvchilarni predmet tasavvurlarini boyitishga hamda mayda qo'l motorikasini rivojlantirishga yordam beradi vaqtni to'g'ri ayta olish uchun o'quvchilar soat ko'rinishi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishlari lozim tatal ko'zi ojiz bolalarga soat maketi yordamida soat minlari harakatini tushuntira olsak ular yarim choraktakam kabi iboralarni to'g'ri qo'llay oladilar Predloglarni o'quvchilar amalda to'g'ri qo'llay olishlari uchun men bo'rtma rasmlardan Waqzuqarli uinlerden faydalan aman. On, under, at, ok. So, I give you some photos and you will find where is in, where is all. Madina, it's for you, make What is it? Not <laughs> What is it? Can you feel it? Table. Table, table. And? and what is that? this? And. Guitar. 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 Guitar and here, look. It's a table. A table. Table and this is guitar. Guitar. Where is the guitar? Where is the guitar? Charge one. Yeah. In, in, the, the in, table. The table. in the table. Mama, no doubt, where is the table. At the table. At the table. Okay. So, uh, on my desk. No doubt, where is my book? Under. No, my not hand. under. In, in. In my desk. In your, in your desk. desk. A card is. So in my hands, I I have two groups of flash cards. I am going to to ask you quyidagi videorolikda yangi so'z va iboralarni oson tarzda yodlash va ularni o'quvchilar nutqlarda to'g'ri qo'llay olishni o'rgatishda men qo'llaydigan metodlarni ko'rsatishga harakat qildim